Menimcha bunaqa narxdan bu mahallada boshqa joyla chiqmasa kerak deb o'ylayman. Bir sotuvga 19 ming dollardan so'ralayotgan joyga kelganmiz. Xo'p, lokatsiyaga aniqlik kiritadigan bo'lsak, Nazarbek postidan 300 metr o'tgan yerda chap qo'lda Arkali mahalla keladi. Mana mana shu Arkali mahalladan kirib kelamiz. Mahallani ko'ryapsizlar, yon atrofi. Xo'p, bizani sotilayotgan joyimizgacha endi Arkadan hisoblaganimizda 700 metr. Postdan shotgacha uzog'i 1 km bo'ladi. O'zim uchun 2-3 sotuvli joy olib, uy qurmoqchiman deganlar, mana videoni oxirigacha ko'ringlar, joyi chiqyapti lekin ketdi. Umumiy yer maydonimizni 10.5 sotuv. Akalarimiz buni bo'lib ham qo'yishibdi. Xohlovchilar bo'lsa bo'lib sotishar ekan. Agar hammasini yaxlat olaman desa, buni ham kelishsanglar bo'ladi. Faqat bo'lib olaman desanglar narx ozgina o'zgaradi. 2.5 sotuvdan bitta, ikkita, uchta bo'lsa oxiridagi 3 sotuvga yaqin bo'lar ekan. Bu yoqdan 5 metrli mana ko'cha qoldirilgan. Mana mana bu joylar biz tashaladi. Bu joyimizdan endi bitta zo'r tarafi bor-u, pastga o'tib ko'ramiz, ketdi. Marhamat, ko'ringlar. Oqar suv o'tgan. Mana mana past tarafidagi joylarni akalarimizga bitonli qo'yib, hammasini chotki qurilishga tayyor qilib qo'yishgan. Bemalol bu yoqdan sizlar yozgi oshxona qilib yoki tapchan qo'yib uy qurganingizdan keyin foydalanaverasizlar. Akalar, pastda nomer qoldiramiz, zo'r narx belgilangan. Telefon qilib tepasida kelib savdolashsanglar, ozgina kelishiladigan joylar bo'ladi.